davriy sistema va davriy qonun 45 test ruscha to'plamda 44 testga to'g'ri kelarekan x plyus besh zarrachasining elektron konfiguratsiyasi quyidagicha demak neonni elektron konfiguratsiyasini yozamiz keyin yana davom ettirib qo'yamiz 3 s 2 bilan 1 s 2 2 s 2 2 p 6 bu neon elektron konfiguratsiyasi bo'ldi va yana keyin 3 s 2 bor Xo'p, bu yerda agar sanadigan bo'lsak elektronlar o'n ikkita bo'ldi x plus ionida 12 ta elektron bo'lsa agar x ni o'zida o'n ikki ya'ni 17 ta elektron bo'lgan 5 degani 5 ta de elektronn chiqarib yuborgan chiqargandan keyin 12 ta bo'lib qolgan elektronni 5 ta elektron qo'shsak x 0 da, demak 17 ta de elektron bor degan. endi 5 ta elektron chiqib ketganini hisobga oladigan bo'lsak bu yerda yana 3 p 5 ham bo'lgan degan. 3 p 5 dagi 5 ta elektron ketgan va keyin uchtasi 2 qolgan uchasidan keyin 3 p keladi-ku, o'sha uchun 3p ga 5 ta elektron sig'adi bemalol demak qaysi element bo'lganligini qiynalmasdan topishimiz mumkin endi uchinchi davrni demak beshinchi p elementi ga qaraymiz dav sistemaga o'tadigan bo'lsak 3 davrni 5 p elementi mana bu 3 davrga qaraydigan bo'lsak ikkita s element natriy magniy 1 p element alyuminiy 2 p element kremniy 3 p element fosfor 4 p element oltin gugurt va 5 p element bizga kerak bo'lgan bu xlor mana 3 s 2 3 p 5 bilan tugagan bu demak xlor Xo'p. 17 ta elektron xlor 0 da bor va mana shuttita elektronligidan ham buni xlorligini topishimiz mumkin edi ya'ni tartib raqami o'n yettiligidan ho'p endi x elementi hosil qilgan yigirma bir butun uch gram oddiy modda xlor qanaqa oddiy modda hosil qiladi bu xlor gazi ya'ni molekulyar ko'rinishda xlor ikki ko'rinishida bo'ladi yigirma biru uch gramm hosil qilgan ekan shundan yigirma biru uch gram bilamizki xlor demak yetmish o'ttiz beshu beshdan ikkiga ko'paytirsam yetmish bir gramm nol bo'ladi bir moli yigirma biru uchni yetmish birga bo'ladigan bo'lsam agar nol butun uch mol xlor molekulasi nol butun uch mol demak xlor molekulasi bor modda tarkibidagi atomlar sonini hisoblang endi qarang xlor molekulasida ikkita xlor atomi bor nol uch mol xlor molekulasida demak nol olti mol xlor atomi bor nol olti mol xlor bor sonini so'rayapti bizaga molini emas demak har bir mol zarrachada har bir molida 6.02 10 darajasi 23 dona demak atom bo'ladi 1 mol atom mana shuncha zarrachadan iborat bo'ladi